Assalomu alaykum. Bugun anchagina shov-shuvga aylangan mavzu yuzasidan so'z yuritamiz. U ham bo'lsa, albatta Eldor Shomurodovning Romaga o'tishi. Uzoq kutilgan va ancha vaqt sir tutilgan transfer e'lon qilindi. Eldor Shomurodov rasman Roma futbolchisiga aylandi. Jose Mourinho boshchiligidagi bo'rilar to'dasiga qo'shilgan Shomurodov faoliyatida yangi bosqichga qadam qo'ymoqda. Bu qanday sodir bo'ldi? 31 iyul kuni Eldor Shomurodov Roma uchun tibbiy ko'rikdan o'tish maqsadida Rim shahriga keldi. Tibbiy ko'rikdan so'ng ham yurtimiz rimliklar bilan 5 yillik shartnoma imzoladi. Bu kelishuv 3 avgust kuni ommaga e'lon qilindi. Roma va Genoa rahbariyatining Eldor Shomurodov transferi bo'yicha kelishuviga ko'ra, hamyurtimiz bir mavsum davomida ijara asosida to'p tepadi. Buning uchun rimliklar Genoa klubiga 2,5 million yevro miqdorida ijara puli to'laydi. Romada o'zbekistonlik hujumchining transfer huquqini 17,5 million yevroga sotib olish imkoni bor. Shomurodov ma'lum miqdordagi o'yinlarda ishtirok etsa yoki Roma yangi mavsum oxirida Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasini qo'lga kirita olsa, bu transfer avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Ya'ni Shomurodov Romaning to'laqonli a'zosiga aylanadi. Umumiy hisobda bu transfer Romaga 20 million yevroga tushishi aytilmoqda. Genoa Shomurodovning keyingi transferdan ham 10% ulush olishi belgilangan. Roma va Shomurodov o'rtasida 2026 yilning yozgacha amal qiladigan shartnomaga ko'ra, legionerimiz poytaxt klubida bir mavsum uchun 2 million yevro maosh olishi belgilangan. Eldor Shomurodovning Romadagi dastlabki intervyusi. Hamyurtimiz nimalar degani, rimliklar nega Eldorni transfer qilgani borasidagi fikrlar sizga ham qiziq bo'lsa, marhamat, tomosha qiling. Mening faoliyatimda Roma klubiga ko'chib o'tishim oldinga tashlangan katta qadam deb hisoblayman. Bu jamoada o'zimni ko'rsatish uchun bor imkoniyatimni ishga solaman. Roma bu jahonda o'z o'rniga ega bo'lgan katta klub. Bunday jamoada to'p tepishni xohlaganim uchun ham kelishuv juda tez ro'y berdi. Roma a'zosiga aylangan ekanman, endi menga bildirilgan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Umid qilamanki, murabbiy va yangi jamoadoshlarim bilan tez til topishib ketaman, deya dastlabki fikrlar bilan o'rtoqlashdi Eldor Shomurodov. O'z navbatida Roma klubi bosh direktori Tiago Pinto Shomurodov borasida quyidagilarni ma'lum qildi. Eldor rivojlanish uchun katta salohiyatga ega hujumchi va o'zi yaxshi biladigan ligada o'zini Roma safida ko'rsatishga intiladi. Bu istak bilan bir qatorda uning o'yinchi sifatlari ham murabbiyimizni xohlagan uslubga mos keladi. Shuning uchun bizning klubga xush kelibsan. Shomurodov Genoada 61 raqamda to'p tepdi. Romada esa o'zi uchun qadrdon 14 raqamni tanladi. Chunki u Rostovda ham aynan shu raqamda harakat qilganini yaxshi bilasiz. Italiya futbolida o'z so'zini aytishni boshlagan o'zbekistonlik yigitning Romaga o'tishi u yerdagi ommaviy axborot vositalari vakillarining ham diqqat markazida bo'ldi. Matbuot Shoma va Mour qanday tanishgani haqida ham yoritdi. Rimda nashr etiladigan Il Romanista faol tarzda Shomurodovning har bir qadamini sinchkovlik bilan kuzatib, shunga yarasha yoritib bordi. Mazkur nashrni kuzatar ekanmiz, kuni kecha italiyalik jurnalistlar Il Romanistaning asosiy muqovasiga Shomurodovning Mourinho bilan birga tushgan suratini joyladi. Hamkasblarimiz sarlavha qo'yishda ham ancha qiziq variantni tanlaganlar. Ular Shomurodov va Mourinho so'zidan dastlabki harflarni ishlatgan holda Shomov deya nom bergan. Bu shunchaki ajoyib. Romanista so'zi o'zbekchada rimliklar ma'nosini bildiradi. Shu sababli Romanista nashri Roma klubi va u haqdagi yangiliklarni ko'proq yoritadi. Uning sahifalarida chindan ham Shomurodovning Mourinho jamoasiga o'tgani haqida turli xabarlar berildi. Shu bilan birga Eldor haqida alohida maqola ham chop etildi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, uning Moskvada Mourinho bilan birga tushgan surati italiyaliklarni o'ziga jalb qildi. Natijada ular Jose'ning Eldorni o'z jamoasida ko'rishni xohlagani bejiz emasligini tushunib yetmoqda. Mourinho Shomurodov bilan Moskvada uchrashgan kunda u xokkey o'yiniga tashrif buyurgandi. Bu 2019 yilning 3 fevral kuni bo'lgandi. Futbolchining o'zi esa Osiyo Kubogidagi sarguzashtlarini yakunlab Moskvaga endigina qaytgandi. O'sha Osiyo Kubogida Shomurodov 4 gol urib to'pirarlar ro'yxatdan joy olgandi. Moskvadagi restoranda ularning uchrashuvida Jose Mourinho hamyurtimizning Osiyo Kubogida o'zini ko'rsatgani va 4 gol urgandan xabari borligini aytadi. Chunki o'sha paytda Jose Bein Sportsda ekspert sifatida Osiyo Kubogini ko'rgandi. O'sha mahalda Shomurodovning o'yinlarini ham diqqat bilan kuzatgan. Mourinho Shomurodov uchun tasodifan uchratib qolingan ajoyib shaxs edi. Qolaversa uning uchun sevimli murabbiy hisoblanadi. Eldor Shomurodov legioner sifatida o'sishga erishmoqda.
Bu borada uning Rostovdan Romagacha bosib o'tgan yo'liga nazar tashlaymiz. U bolaligida Samarqanddan 300 km uzoqlikda joylashgan Qo'rg'ontepada endi to'p tepishni boshlagan vaqtlarida Mourinho'ni yoqtirgani uchun Chelsea'ga muxlislik qilishga sabab bo'lgan. Jose oddiy futbolchini mashhur qila oladi. Eldor ham aynan o'z orzusidagi hujumchini kashf qilgan murabbiy tomon otlanmoqda. Shomurodovning kumiri Didier Drogba ekanligini yaxshi bilasiz. Hujumchimiz uning harakatlaridan zavq olishini bir necha bor aytib o'tdi. Endi unda yangi Drogba bo'lish uchun imkoniyat bor. Faqat o'z mehnati va tirishqoqligi maqsad sari yetaklaydi. Bu borada unga omad tilab qolamiz. Ma'lumki, hamyurtimiz ilk bor 2017-yil Rossiya Premier Ligasi vakili Rostov bilan shartnoma imzolab, legioner maqomini olgandi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfermarket portali ma'lumotlariga ko'ra, o'shanda Rostovliklar o'zbek hujumchisi uchun 300 ming yevro xarajat qilgan. To'liq bo'lmagan 4 mavsum davomida Rossiya chempionatida ishtirok etgan futbolchimiz Premier Ligada jami 80 uchrashuv o'tkazib, raqiblar darvozasini 16 marotaba ishg'ol qildi. Shu yillar davomida Eldor Tosnoga 2 ta, Krasnodar Lokomotivga 2 ta, Spartak, Orenburg, Arsenal, Ural, Krilya Sovetov, Rubin, Tambov, Dinamo, Ahmad va CSKA jamoalar darvozasiga bittadan to'p kiritdi. Jami 7 marotaba jamoadoshlariga golli pasni amalga oshirdi. Shuningdek, Eldor Shomurodov Rossiya Kubogi musobaqasida 10 o'yinda 1 ta gol urgan. Shomurodov Rostov tarkibidagi oxirgi golini 2020-yilning kuzida Yevropa Ligasi doirasidagi Isroilning Makkabi darvozasiga kiritganini alohida ta'kidlash lozim. 2020-yilning 1-oktyabrda Rostov asosiy hujumchisini 7,5 million yevro evaziga Genoa'ga transfer qildi. Hamyurtimiz A seriyada ham to'prarlik mahoratini namoyish qila oldi. Italiya chempionatida Parma, Sassuolo, Verona, Spezia, Lazio, Cagliari darvozasini bir marotabadan aniq nishonga olgan bo'lsa, Atalanta darvozabonini 2 bor o'z darvozasi to'ridan to'p olib chiqishga majbur qildi. Shuningdek, Eldor Shomurodov O'zbekiston milliy terma jamoasi safida jami 49 uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 22 marotaba aniq nishonga oldi. Bir yil ichida transfer summasi keskin ko'tarilgan futbolchimiz bundan buyog'iga Roma safida bo'rilar qarshisidagi jamoalar darvozasini ishg'ol qilish payida bo'ladi.